Assalomu alaykum hammaga, shu mega ziyo kanalining obunachilari. Mana bugun men Mahmud Zolqurjon sizlarga qanday qilib Polsha studentlik vizasini olish haqida batafsil gapirib beraman. Menda albatta juda ko'p tanlovlar bo'lgan, qaysi davlatga qaysi universitetga topshirish haqida albatta birinchi bo'lib IELTS sertifikatini olganman. Bundan keyin esa qaysi davlatga, qaysi universitetga borish haqida juda ko'p o'ylaganman va meni do'stlarim har xil takliflar berishgan. Lekin men ularning ichida Yevropa, aynan Polsha davlatini tanlaganman, chunki bilasiz, Polsha davlati o'zining yuqori sifatli ta'lim bilan boshqa davlatlardan ajralib turadi va men aynan tanlagan Polshaning Vistul universitetining rankingi, ya'ni obro'si ancha baland turadi va u Polshaning poytaxti Varshavada joylashgan. Uning to'liq nomi Vistula University of Poland and bu va bu Polshaning Varshava shahrida joylashgan. Bu universitetning tanlashimning asosiy maqsadi, bu universitetning juda ko'p afzalliklari bor. Birinchisi, bu Erasmus dasturi, ya'ni siz to'rt, ya'ni birinchi semestr yoki ikkinchi semestrni o'qib, keyingi semestrlarni boshqa davlatda davom ettirib ketishingiz mumkin. Bu davlatlar qaysilar kiradi? Yevropa ittifoqiga kirgan 22 davlatda siz xohlaganingizda davom ettirib ketishingiz mumkin. Keyin yana afzalligi Work and Travel loyihasi bor. Bu loyiha orqali siz bo'sh vaqtingizda boshqa, ya'ni yana shu Yevropa ittifoqining 27 davlatiga Work and Travel qilishingiz mumkin. Shu sababli ham men Polandning shu Vistul universitetini tanlaganman. Xo'p, endi sizlarga bu vizani qanday qilib qo'lga kiritganim haqida gapiradigan bo'lsam, albatta 3,5 rasm va pasport kopiya, ota-onasiniki, albatta rangli formatda bo'lishi kerak. Xo'p, yana agarda ingliz tilini bilish sertifikatingiz bo'lsa, IELTS yoki CIFR bo'lsa, albatta ularning ham rangli kopiyasi kerak bo'ladi va albatta maktab yoki kollejni tamomlaganingiz haqida sertifikat, diplom, attestat, bularni albatta tarjima qildiriladi tarjima markazlarida. Xo'p, shu hujjatlarni albatta universitetga tayyorlaysiz va universitet bilan bo'ladigan aloqa faqat Gmail'dan bo'ladi, ya'ni Gmail'dan faqat gaplashasizlar. Universitetga qanaqa hujjatlar kerak, universitetga batafsil qanday hujjat kerakligini quyidagi linkdan topib olasizlar. Shu yerda batafsil o'zim yozib beraman. Va keyingisi bo'ladi, universitetga topshirib, universitetga qabul qilinib bo'lganingizdan keyin albatta navbat elchixonaga keladi. Va elchixonaga ham qanday hujjatlar tayyorlanadi? Bu ham albatta o'qishga tayyorlanadigan hujjatlaringiz bilan bir xil. U yerga ham bank schyoti qildirasiz, albatta $2000 pulingiz bo'lishi kerak. Buni boshqa qaytarib o'tdim, men kerakligini ham aytdim. Keyingisi 3,5 rasm. Xo'p, keyin universitet qabul qilganligi haqida, universitet shartli ravishda qabul qiladi sizni. O'shani haqiqiy nusxasi, kopiyasi emas, haqiqiy asl nusxasi kerak bo'ladi. Bu albatta men Polsha universitetiga kirganimdan keyin, menimcha bir oydan keyin kelgan bo'lsa kerak, shu Polshaning o'zidan asl varianti keladi. Albatta buni hech qanaqa nusxa sinov olmaysiz, o'zini olasiz. Bu kerak bo'ladi, universitetga shartli ravishda qabul qilinganligingiz va sertifikatingiz, u yerga shu o'qishga kirish, o'qishga qanday hujjatlar olayotgan bo'lsangiz, bir xil ko'p o'xshash. Xo'p, keyingi ma'lumotlarga o'tadigan bo'lsak, albatta schyotning bitta schyot raqamini oshtirib, unga eng kamida $7000 pul bo'lishi kerak. Bu albatta nimaga kerak? Nimaga hamma chet davlatlarga chiqayotgan o'quvchilar shunday qiladi? Chunki ular ishonch hosil qilishi kerak. U chet davlatiga borib, siz och qolmasligingizga ular ishonch hosil qilishi kerak. Shu sababli siz qaysidir davlatga chiqmoqchi bo'lsangiz, schyot raqamingizda eng kamida $7000 pul bo'lishi kerak. Men ham albatta bu Polshaga ketishimdan oldin $7200 qo'ydirganman. Xo'p, keyingi ma'lumotlarga o'tadigan bo'lsak, hozir men esimga kelganlarni aytib o'tdim. Agar sizga
batafsil kerak, batafsil ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagi linkga murojaat qilamiz. Xo'p, keyin men boshimdan o'tgan narsani aytmoqchiman, shu bunyo suhbat. Albatta, bu ko'pchilik o'quvchilar bu suhbatdan qo'rqishi mumkin, bu juda ham qiyin, hamma savol berib tashlaydi, lekin aslida unaqa emas. Biz borganmiz, o'quvchilar ko'pida hammani ochib qilib, soat 9 da ochishni boshlaydi. 9 da ochish boshlaydi. Xo'p. Ega 14 dan bo'lib kiriladi. Ha, albatta hamma narsalarni tashlab, hamma narsani tekshirilgan holatda kiramiz va u yerga 10 donadan odam kiradi. Va albatta u yerga kirganingizda ikkita murojaatxona bo'ladi. Birinchisi D-viza, ya'ni Polshaning fuqarolik vizasi, ikkinchisi ishga chiquvchilar uchun viza. Albatta biz bilan kirganlar ko'p o'quvchilar studentlik vizasini olish uchun kirganlar. Va albatta bitta narsani qaytarib o'taman sizlarga, u yerga kirganda juda ham xushmuomala bo'linglar. Iltimos, shuni ikkinchisiga ham qaytarib o'taman. Juda ham ehtiyotkorlik bilan muomala qiling. Chunki u yerda bitta gapingiz yoqmasa, shu zahoti hujjatlaringizni ishlab yig'ishtirib beradi, chiqarib yuboradi. Shuncha qilgan harakatingiz, shuncha universitetga kirgan harakatlaringiz hammasi foydasiz bo'ladi. Shunga yana eslatib o'taman, juda ham ehtiyotkorlik bilan muomala qiling. Bizda shunaqa holat bo'lganki, mandan oldin bitta bola kirganini, xo'p, asl hujjatmani kopiyasi sizda yo'qmi, kopiya qildirmadingizmi degan. U bola shuna javob berganki, yo'q, kopiya qilib olingni, iloji bo'lsa degan. Bu endi qanaqa gap? Bu ularga umuman yoqmaydi, chunki bizga o'xshagan studentlarni ular kunini 100 tala, 120 tala qabul qiladi. U umuman bo'lmaydi unaqa, muomala qilsangiz u yoqmaydi, sirayiz o'shani o'rnida yo'q, shundoq hujjatlarni qaysi taqlab shundoq chiqarib yuboradi. Boshqa gaplarni gapirmadi, shuncha qilgan harakatlaringiz hammasi kuchga chiqadi. Shu sababli ehtiyotkorlik bilan muomala qilish kerak. Undan keyingisi bo'ladigan narsa, albatta hamma o'quvchilarning savoli Polsha elchixonasiga kirsak, bizga qanday savol beriladi. Albatta bu savol qanday qiziq va men Polsha elchixonasiga kirganimda ham shu hujjatlarim hammasini berganman va menga bitta savol berilgan. Aynan nega Polshaga ketmoqchisiz degan. Bu albatta hamma studentlarga beriladigan savol. Siz qaysi davlatga borishingizdan qat'iy nazar bu savol beriladi. Nega aynan shu davlatni tanladingiz? Nimaga aynan shu yerda o'qishni davom ettirmoqchisiz? Bu albatta hammaga qiziq. Menga ham albatta bu savol berilgan va men bunga shunday javob berganman. Siz bilasizki, Yevropa davlat ta'limi sifati boshqa davlatlarnikidan juda ham yuqori va men ketayotgan universitetning ikkita dastur va birinchisi bu Erasmus, ya'ni men birinchi semestrni yoki ikkinchi semestrni tugatib, xohlagan 27 ta Yevropa ittifoqidagi davlatda davom ettirib ketishim mumkin. Bularni albatta birinchi bo'lib Amerika xayoliga keladi. Ha, azizlar, hammaning orzusi bu Amerikada o'qish. Amerikaga qanday chiqib ketish oson yo'llar. Bu albatta Polsha bilan juda ham oson. Chunki siz qachonki Amerika elchixonasiga borganingizda, siz qaysidir Yevropa davlatlarida o'qib yoki ishlagan bo'lsangiz, sizga bu albatta plus taraf bo'ladi. Qachonki Amerika elchixonasiga kirganingizda bu albatta sizga foyda bo'ladi. Va bu Polshada o'qiydigan bo'lsangiz, bu juda ham oson. Va men shunday javob beraman. Ikkinchisi working travel, ya'ni bo'sh vaqtimda shu Amerikaga chiqib kelish, Amerikaga chiqib nima qilish, hayotni ko'rish, vaqt kelsa ishlash, yoki bo'lmasam travel qilish, ya'ni working travel dasturi orqali Amerikaga chiqib hayotni ko'rish, yoki bo'lmasam boshqa davlatlar. Shu sababli shunday javob berganman. Siz bilasizki, Yevropa davlatlari ta'lim sifati boshqa davlatlarnikidan yuqoriroq va Erasmus dasturi orqali men Amerikaga chiqib ketishim mumkin yoki bo'lmasam boshqa davlatlarga. Qo'shimchasiga working travel dasturi orqali mabodo ishlagim kelsa boshqa davlatlarga o'tib ishlash tajribamni orttirsam ham bo'ladi. Shu javobni berganimda o'zi yetarli zaksit degan. Shu javobim, agar siz ham shunday savol beriladigan bo'lsa, shu javobni beradigan bo'lsangiz, bu o'zi juda ham yetarli va qoniqarli javob bo'ladi. Albatta, bundan keyin bu savollar tugaydi va siz hammasini tark etib, chiqib ketaverasiz elchixonadan. Va albatta, viza qachon chiqadi degan savollar bo'ladi. Bunga
Birinci bo'lib 10 kundan 15 kungacha viza chiqadi aslida. Lekin siz shundan elchixonaga tinmasdan telefon qilib turishingiz kerak. Qachondan 10 kundan keyin telefon qilib tekshirib turishingiz kerak. Mana vizam chiqdimi, men qachon chiqadi deb tekshirib turishingiz kerak. Chunki 10 kunda, 15 kunda, 8 kunda ham chiqadigan paytlar bo'lib qoladi. Qachonki o'quvchilarning ko'pligiga qarab yoki shunaqa mazmun muammolarga qarab 10 kundan 20 kungacha, uzoqda 20 kunga ham qolmaydi o'zi. 18 kunlarda chiqadi oxiri. Va hozir men bir narsa haqida gapirib o'tmoqchiman. Nima haqida u bo'lsa, mana soha haqida, ya'ni Vistol universitetining sohasi haqida. Men Vistol universitetining IT sohasiga, ya'ni hamma kelajak asrining davomli sohasi, ya'ni IT kompyuter sohasiga topshirganman. Buning asosiy sababi, bilasizki, hozirgi zamonda hamma narsa texnologiyalar rivojlanib, hamma narsa kompyuterga bog'lanib ketdi. Shu sababli ham men kompyuter sohasini tanladim. Buni afzalligi, kelajakda albatta ishingiz bo'ladi. Albatta ishingiz bo'ladi va yuqori maosh oylik bilan ta'minlanasiz. Chunki keyin yana bir qo'shimchani qo'shib o'tib ketaman. Prezidentimiz 11 mingta IT mutaxassis kerak deganlar. Bu ham endi qayerdan olinadi? Albatta chet davlatda o'qib kelgan IT mutaxassislarni ishga olinadi. Xo'p, keyingi masala, lekin bu IT sohasi juda ham qiyin. Buni ko'p tanishlarim chet elda o'qiyotgan, sizlar o'zingizni tanishlaringiz ham aytgan bo'lsa kerak, IT sohasi juda ham qiyin. Rassiz o'qimoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, IT sohasiga topshiring. Bu albatta kelajakka bor soha. Kelajakda albatta kasbingiz bo'ladi. Lekin agar sizning maqsadingiz pul topish bo'ladigan bo'lsa, shu joyda bir maslahat berib ketaman, turizm sohasiga topshirib ishlab ketishingiz ham mumkin. Mani ko'p do'stlarim shunaqa qilishgan, turizm sohasiga topshirib ko'proq ishlay olasiz shunda. Vazifalar bo'ladi, ko'p emas. Lekin ish ancha yaxshiroq bo'ladi. Lekin siz haqiqatda ham o'qib, IT mutaxassisini eng yaxshi mutaxassis bo'lmoqchi bo'lsangiz, bu albatta katta mehnatni talab qiladi. Do'stlar, agarda video yoqqan bo'lsa, like bosamiz. Bu mening birinchi videoyim. Qanday fikrlar bo'lsa, albatta kommentariyada qoldiring. Agarda yana savollaringiz va qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, quyida topamiz. Rahmat do'stlar.